Yo'q, to'xta. Sen meni kanalimga obuna bo'ldingmi? Yo'q, obuna bo'lmading. Shuning uchun albatta kanalimga obuna bo'lib qo'y. Bu juda muhim. Men senga shuncha hikoyalar aytib, video chiqaryapmanmi? Sen buni qadrlagan holatda albatta поддержка qilib tur. Поддержка qilgan holatda albatta sen obuna bo'l. Eshitdingmi? Obuna bo'l. Agar sen obuna bo'lmasang, bizda videolar rivojlanmaydi. Ham zerikib qolmaysan bizni videoda. Unda videoni ko'ring, братан lar. Давай, boshlandi. Rebola por cima, sei que tu é sagaz. Senta Maria, vai. Qochaman, bolalar, короче, o'shaning uchun kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'yish kerak. Bolalar, sizlar kanalimga obuna bo'linglar. Chunki yaqinda biz 10 ta obunachi bo'lamiz, bolalar. Agar ko'proq video chiqishini xohlasanglar, albatta obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Bu bizlarga поддержка bo'ladi, bolalar. Sizlarga salomatlik tilaymiz. O'zimizga maroqli video chiqarishimiz uchun поддержка bo'linglar. Shunday hikoyam uchun shunday albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'llaringizga bitta telefon olib borib, bitta shunday YouTube'ga kirib, kuchukcha Roy_N1 deb yozsanglar, kanal chiqib keladi. Shunday obuna tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Bo'ldi, muammo halda, bolalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga ko'rishguncha xayr.